Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiriga xush keldingiz. Hozir anglaydiganınız danlıq şaira Chimangul Ovudning Seni söymisem namlıq şiiri. Seni söymisem. Sen qo'y ko'zlarimga söydün. Bu bulaq bulduqlab teshishdan to'xtadi. Sen navasiz levimga söymedin. İçimdeki hasratlarim o'qchidi. Sen o'ltirgan o'rindiq. Qo'lingdagi tamaka heliq kechidagi ko'ynagingning rangini esimga soldi. Masxush chimlari oq sochlarimning o'rnini oldi. Tugmalaringga, peshonangga, yuzingdagi ter to'shikchilariga bilindirmay qarab oldim. Heliqi teraklik yo'lda to'rg'aydak sayrib oldim. Seni hozirgacha söyərgedimki razıman. Seni söymisem belkim azıman yoki məşqluqumdan tanıman. Mikrofon oldida Nuriya Rahman. Kirishtirgan muzikani Dilfuruz G'ani ishlagan. Janvat unga elindi.